Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. UzReport va telekanalda muhabbat formulasi. Sizler bilan men Nilufar Sotiboldiyeva. Sport muxlislari yaxshi bilishadi, ayni damda Pekin shahrida qishki olimpiada o'yinlari bo'lib o'tmoqda. Bizni Osiyo qit'amizda esa 4 yillikning eng nufuzli musobaqasi Osiyo o'yinlaridir va bizni bugungi qahramonlarimiz nafaqat Osiyo o'yinlarida ishtirok etib, sovrinli o'rinlarni egallashga muvaffaq bo'lishgan, balki bir-birlarini ham topib oila qurishgan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Boks bo'yicha Osiyo o'yinlari chempioni, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan sportchi Dilshod Mahmudov hamda ularning turmush o'rtoqlari stol tennisi bo'yicha Butunjahon o'smirlar o'yinida 3-chi o'rin egasi hamda Do'stlik ordeni sohibasi Saida Mahmudova. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Rahmat. Haqiqatan ham bir-biringizni Osiyo o'yinlarida topganmisizlar yoki ungacha tanish bo'lganmisizlar? Ungacha tanish bo'lmaganmiz. 2002 yil Osiyo o'yinlari bo'lib o'tgan. Busanda, Koreyada va ochilish marosimida ketayotganimda savol berganlar menga. Bu endi 2000 bo'layotgan ish 2002 yil Osiyo o'yinlari bo'lish kerak edi. Shu sentyabr oyi edi. Koreya, Busanda. Endi o'shanga men o'zimni boksimni sohamdan tayyorlab ko'rdim. Saida o'zini stol tennisdan birimiz tanimaymiz. Biz endi vaholanki ikkalamiz ham o'zbekistonlik bo'lsak ham ko'rishmaganmiz. Samolyotda uchayotganingizda hech bo'lmasa bir-biringizni ko'rganmisizlar? Yo'q, endi qanday bo'lgan o'sha delegatdan o'sha Toshkent xalqaro aeroportiga tushganimizda ko'zimiz bir-bir tushganki, unaqa e'tibor bermaganmiz, chunki bu Osiyo o'yinlari men 19 yosh, Saida 17 yosh. Endi bu hamma fikr faqatgina o'y-xayol musobaqada bo'lgan-a? Fikr, xayol, endi tembol bilasiz, biz bokschilar ko'p vez haydaymiz. 8 kilolab, 10 kilolab. Endi xayol endi shu Osiyo o'yinlariga borib, so'rali o'rinlarni egallash. Faqat o'sha fikr bilan sportchilar o'zini uchardi. Qolaversa, olimpiada o'yinlari 4 yillikning eng nufuzli musobaqasi butun dunyoda hisoblansa, Osiyo qit'asi uchun Osiyo o'yinlaridir. Samolyotda uchdik, biz manimcha bir hafta oldin bordik. Ha, bir sizlar bir hafta. Shu Osiyo o'yinlariga shu bir hafta yo birga uchganmiz. Saidani eslarda yo'q. Bir hafta oldin shu lagerga joylashdik, Busanda shu lagerga joylashib, endi bu stol tennisdan 2-3 ta qiz edi, ular komanda yuborishgan. Yosh qizlar g'ujur-g'ujur qilib kulishib, endi bilsangiz, Osiyo o'yinlarida lagerda o'tgani kulgu bo'ladi, qotis salovisi bor, o'yin nimalar bor, kechqurunlari konsert, madaniy tadbirlar bo'ladi, konsertlar bo'ladi. Biz o'sha trenovkamizni qilamiz, trenovkadan keyin o'sha dam olish uchun o'sha lagerda aylanib, o'sha yerda salom alay, faqat salom alay bo'lardi. Keyin bir haftadan keyin ochilish marosimi bo'ldi. O'sha Osiyo o'yinlarini ochilish marosimida shu stadionda endi hamma mamlakatda qator-qator turib chiqishimiz kerak. Bayroqni ko'tarib, O'zbekiston delegatsiyasi. Delegatimiz 4 kishilik. Qarasam, bitta qiz ovozi keldi. Endi yosh kulishib, hazillashib. Yo'q, hazilgash, yosh edik. Bir qadam qoldimda, saydagi to'g'ri kelib qoldim. Nega uni yaxshi qiz, Momoda Varnovich deb bo'lmaganmisiz ham? Hayotni qarang, agar o'sha vaqtda yo'q, bo'lmaganman deganda, bu soch yo'tda o'tirmagan bo'lardinglar. Ushbu farzandni ota-onasi bo'lmagan bo'lardi. Bu ham hazirlashib bo'lganman dedi, shu bilan kulishib, hazirlashib o'sha stadionga chiqib ketdik. Delegat chiqdik. U yerdagi o'sha vest nima mamlakatlar yig'iladi. Unga rasmga tushadi, buni men buni oxtarib yuribman, bunga rasmga tushdi. Varonishga borgan qiz qayerda deb. Qani ekan dedim. Shu bilan men ismini so'radim, Saida mandi, men Dilshod dedi. Shu bilan ertasi kuni Indonesiyada musobaqalar boshlandi. Endi mana bizni boks musobaqasi endi 1 soatlik yo'l, u qanaqadir shaharda. Saidaniki ham sizlarga shunaqa. Kechqurun ko'rishib turardik shu musobaqadan keyin. O'shanda ham hech qanaqa hali ana nima deydi, gap so'z yo'q-a. Ochilish marosimida shu savol berganlar, men ham bo'lganman dedim, Voronejda shundoq qaradim, qatdan oldimki kelib qolgan ekan dedim, chunki boshqa odam turdi umuman. Shu bilan anaqa rasmlarga tushdik, aylandik, hammani ertasiga fikri, chunki musobaqalar boshlandi,
hamma o'zi bilan ovora bo'lib yurdi desam bo'ladi, chunki musobaqalar bilasiz, nasr qilishimiz kerak. Unaqa kulgu anaqa bo'lmaydi. Keyin 2-3 kun o'tgandan keyin yana bir shunaqa tadbirlarda ko'rishib, keyin salom alay qilib tanishib boshladi. Yaqinroq. Yaqinroq tanishib, ana qarasam orqamga qarasam har doim oldimda bo'lib qolardilar. Bitta joyga borsak. Bu atidan poylab borarmidingiz yo shunaqa tasodifmi? O'xtar yurardim men mesela. A ertalab keyin bilasiz har bir sportchi sahar turib razminka qilamiz. Bizani balkonimiz aynan shunaqa joylashgan edi. O'sha yerda razminka qiladigan sportchilar ko'rinardi. Bular boksyorlar ularni grafiki boshqacha bo'lgani uchun bizdan voqli. Bir soat 6 dami biz 7 ga yaqin razminkaga chiqsak, bular 6 da boshlashardi. Turishimdan oynaga qarardim, qarasam razminka qilayotgan bo'lardi. Shundan bilyapman, men ko'rarmidingizmi tepaga qarab? Shunaq qilib kelgan tanishdik, bir telefon nomerlarimizni lekin almashmadik. Ularning musobaqasi davom etdi, chunki stol tennisi vaqtliroq tugaydi, ham vaqtliroq boshlanadi. Men O'zbekistonga qaytib ketdim, u payt Italiyada o'ynar edim. Italiyada legioner bo'lib klubda o'ynar edim. Men shu o'zi aynan Pusanga Osiyo o'yinlariga o'yinlarimni tashlab, mana O'zbekiston sharafini himoya qilish uchun keldim. Keyin qaytib ketdim, bir kun uyda bo'ldim va qaytib ketdim. Telefon nima ham domashni nomeri tashladim. Shu unda sotuv telefonlar yo'q edi. Aloqa nomerimni. Nomerim 20 yil avval haqida gaplashyapmiz, 2002-yil. 20, ya to'g'ri 20 yil bo'ldi. Men shu keyin Osiyo o'yinlarida g'olib bo'ldim, chempion bo'ldim. Bu uje sayida 2 kun, 3 kun oldin uje uyga ketib bo'lgan ekan. Uyga ketib bo'lgan. Men savol bermoqchi edim. Qo'llab-quvvatlash uchun borganmisiz O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib demoqchi edim. Ularda endi reys shuna olib bo'lgan. Bu Toshkentga uchib kelib, keyin Italiyaga ketishlar kerak ekan. Aha. Biz chempion bo'ldik. Toshkentga keldik. Endi buni topishim kerak ekan. Hatto topshirib, men dedim, domashni ismini yozib olganman. Oy, telefonlar. Telefon qilsam, qaynam oldilar. Men aytdim, nima deyishni bilmayman. Men shunaqa sinib boshladim. Shu nomeri kerak deb aldab-suldab Italiyadagi nomerini olganman. Aha. Onam bilan keyin gaplashsam, telefon bir kun, "Voy, yaxshimisiz?" Qanaqa qilib bilmadim. Qanaqadir sinfdoshim telefon qildi. "Ota nima ekan sinfdoshim?" desam, "Dilshod, Italiyadagi nomerimni unda o'tib boray telefon berib yuboribdilar." Bir kun shu mashg'ulotda. Ona men Dilshod degan sinfdoshim bo'lmagan deganmisiz? Anaqa Dilshod, ajoyib. Keyin sразу fikrga keldi, chunki domashni berganman bu qilganlarimni. O'tib borganimdan keyin bir kun telefon jiramoqdi. "Alo, yaxshimisan? Qaysi ey sразу ovozlarni bildim. Shu bilan keyin mana shunaqa aloqa boshlangan. Varonjga uchib ketdingizmi? Menga yetmasdan dedilarmi? Lekin u payt o'zlari aytib berardilar. Buni ko'proq Dukentda sborda bo'lar edilar. Yangiobodda. Yangiobodda sborda ko'p bo'lardi. Hozirgacha o'sha Yangiobodga borsak, butka bor, telefonni butka. Mana shu yerdan senga telefon qilardim, har doim dirdilar. Xo'sh, gaplashdinglar. Gaplashdik. Bir haftada bir uch marta, chunki u payt aloqa juda qimmat edi. Qimmat edi. Hamma ham qila olmasdi Italiyaga Toshkentdan. Men Ilhom degan o'g'lim o'rtog'imda bo'lardim. U vaqtga qarab turardi. Butkada bilasiz, "Zaxadite" deydi. Vaqt ber deydi. Shunda u paytda chop olamiz, o'ylay olamiz. Endi bu paytda 1 minutda 1000 so'm edi. O'rtaga metanib qarab turib 9 minutdu o'sha 10 minut 5 sekund qolganda aytasan dedim, "Bo'pti, nima berasan?" dedim, "Marojni olib beraman." Xullas 10 ming so'mga gaplashardingiz. Endi hali 10 minut gaplashganingiz xuddi 1 minutdek vaqt o'tib ketardi. Shundan qilib gaplashib, keyin keldi Italiyadan 2003-yilda keldi. Bir yilda 2-3 marta kelardim. O'sha payt kelganimda ko'rishardi, kelardilar. Lekin bizda odam rahmatli juda ham nimasi qattiq qo'llardi. 5 dan keyin ko'chaga qo'ymasdilar. Sizning otangiz ham shu stol tennisi bo'yicha O'zbekiston murabbiy, bosh murabbiy edilar. Rahmatli. I shunaqa har doim kelardilar Farg'onadan, chunki Farg'onalik edi shu takam. Toshkentga kelardilar. Mana shu perevalimiz hozir endi 20 yil oldin juda boshqacha edi. Hozir yengilangan, juda mana shu ertalab kelardilar. 2-3 soat ko'rishardik. Masalan, obet vaqtida, chunki bilasiz, sportchilarning o'zi kun tartibi bor, mashg'ulotlari bor, qo'yib yuborsak bo'lmaydi. Va kelardilar, 2-3 soatga ko'rishib, keyin yana qaytib ketardilar Farg'onaga. Endi u endi bizni Yangiobodda, yo'q so'zim, Toshkentda o'quv mashg'ulotlarimiz bo'lmagan paytda
3-4 günlüğünde müsabakadan keyin, sporddan keyin. Uyga ruxsat berishganda, ha. O'shanda ham Çerizden kelardim da toshkentga. Kun ora. Aha. Uydagilarga nima dirdingiz? Uydagilarga tirinovga dirdim. Hali aytmagansiz Saidaxon haqida. Xo'sh, qachon aytgansiz? Qachon shu niyat jiddiylashgan? 2004-yil Olimpiada finali bo'lib o'tgan, o'sha final Olimpiadasidan oldin aytganda, men g'olib bo'lsam, albatta shu mashu yili turmush to'y qilamiz degan. 2004-yil Kubinetsga bir ochko yutqizib, unda kubalik bokschiga edi. Boksal boshqacharoq edi. Bitta ochko yetmagan va 3-o'ringa chiqolmagan polfinalga. Keyin telefon qilganman. Jo, bu yil to'y bo'lmaydi. Deganlar mashna qilmadi. Lekin keyin 2005-yil jahon chempionati edi. Lekin o'shanda aytganman, shu 2005-yil jahon chempionatida yutsam yutmasam to'y qilamiz degansiz, har ehtimolga qarshi strahovkasini olib. Medal olsam, olmasam to'y xudo xolasa bo'ladi deganman. O'sha yil 2005-yil jahon chempionatida 2-o'rin olib kelganlar, keyin uydagilari kelishgan, sovchilarga, urf-odatlarimiz, odatlarimiz bilan hammasi kelishgan. Bizani to'yimiz ham Toshkentda bo'lgan, ham Farg'onada bo'lgan, dekabr oyida, aynan qishda, chunki Dilshod ham kelib bilan noyabrda jahon chempionatidan kelgan bo'lgan bo'lsalar, o'sha albatta dekabrda to'y bo'lgan, sovuq, ya'ni yil tugashiga ozgina qolganligi uchun va'da berilgan-ku, nima bo'lishdan qat'iy nazar to'y bo'ladi deb. Xo'sh, to'yimizga hamma sportchilar kelgan, hamma aktyorlar kelgan. Toshkentda birinchisi bo'lgan Kurgut Tabassum bilan rahbarlarimiz ham hammamiz kelgan. Farzandingiz bor, ismlari? Kottamiz Bilol, 16 yosh. Qizimiz 14 yosh. 12. Lekin ishonsangiz, 2021-yil bir oy to'xtamasdan gul olib kelaverdim uyiga. Mana mevasini qarang, 3-chi farzandimiz Said Usmon tug'ildi. Endi 3 oyli bo'ladi. 3 oyli. Ana ko'rdingizmi, gulli ham demak foydasi bor ekan, bilishadi. O'rtalari savol berdi, nimaga kunora har kuni gul olib borasan? Ko'rasizlar, lekin keyin farzand tug'ilgandan keyin mana hazillashib aytadilar. Mana gul olib borganim uchun ayolim farzand. Qizingizning ismi nima? Robiya. Robiya. Said Usmon. Farzandlarimiz ham Bilol mana boks sohasidan, qizimiz tennis sohasidan o'ynashadi. Bular o'zligi xohlashdimi yoki baribir ota-onani ta'siri ozgina qiziqtirdingizmi bu narsaga? O'g'limizni 6 yoshidan futbolga sodirganman, mana shu futbolist bo'lsin deb. Lekin shunda 11 ga kirgandan keyin men futbolist bo'lmayman, men boksga boraman dedi. Adasini baribir qonida bor ekan, bilsam bo'ladi, talanti bor ekan, mana shu iste'dodi bor ekan, lekin boksdan qo'rqaman. Chunki bilasiz, bu jarohatlar, jarohat, mana har zarb yeganda onani ko'ngli og'riydi, chiqib ketay deydi. Qizim shu stol tennisidan shug'ullanadi, chunki farzandlarimizga aytganmiz, qaysi soha yoqsa uniqa majburlamaymiz. Uchinchisi endi xudo xolasa, xudo biladi. Balki futbolchi bo'lar, kim biladi deysiz. Farzandlar tug'ilgandan keyin hayot nechog'lik o'zgardi? Baribir endi sizlar sport bilan shug'ullangansizlar, endi Dilshod nazarimda davom ettiraverdilar karyerani. Men ham davom ettirdim, chunki 2006-yil sentyabr oyida Bilol tug'ilgan bo'lsa, 2006-yil yana Osiyo o'yinlariga bordi. Dilshod akam unda otani nima desam, hayajon bo'lgani uchunmi deyman, o'tta oltin medal ololmaganlar, 3-o'rin olganlar. Sal nima desam bo'ladi, sportdan bilamiz, bu omad. Omad kelsa yo'llarimiz ochiq, sal omad jarohatli bo'ladi, burun sinadi, ko'z ketadi, kallaga ko'p udarlar, 3-o'rin olganlar unda. Va nima desam bo'ladi, farzand tug'ilganda nima bo'lgan? O'zgardimi hayotingiz? Albatta o'zgardi. Hayotga qarashlaringiz, bir-biringizga munosabatingiz. Mas'uliyatli, mas'uliyat ko'proq mas'uliyatni his qilasiz, chunki
hani birinci farzandı, şimdi biz ben 23-24 yaşlarda körgen bulsam, ikinci farzandım, Robiya'nın 27 yaşlarda. Şimdi o şey, orası da böyle bitti farzand bugünden ki, bu balanın tazırını öyleyiz. Bu balanın... Geleceği hakkında kaybolasın. Geleceği de bunu bilimdar kılayım mı, ya sporçı kılayım mı? De bu şöyle masuliyetiz aşı uğrattı. Günden günge, haftası ki, ay mı ay, bala katta bugün sarı, masuliyet aşı uğrarak. Odatda şimdi icatkar ayollar hakkında, kızlar hakkında, eğer de xonanda, raqqosa bo'lsa, şu uy işlerine unchalik ham moslashmagan, eplolmaydi degan fikir bo'ladi. Sportchi kızlar qanday bu borada? Ben o'zi uylanishimdan oldin, ben Saidadan so'ramaganman. Ovqat qilishni bilasanmi? Dazmol qilishni bilasanmi? Uyga qarashman, unaqa xayolda uylanmagansiz. Uylanmaganman. Ben şu... Naka ki neşte koyun ne? Her zaman ben de şu... Kodunam köp duradı. Kudanın yolda, Allah'ın yolda. Yaş göremen sana diyeyim ben. Şu an bunun toydan keyin uzizde intiliş var idi. Telefonda olardı, internette çıkardı. Ben çıkardı, çıkardı yaptığımı. Bir şirin tavımla kılıçken. Bana, bana hazır gün geçe, kolu gül desem, böyle yalan yapmayan buramı. Ham vakitleri, ham vakitleri. Ya mı basak ya ne demek? Hamasa joyda. Ma uy hamasa çünkü ayol kişi barabar uy joyli farzandli bo'lgandan keyin ana qanimaydi tayyor taomla qadib ham zakaz qo'rmaysiz dastavka bilan. Endi o'zi iste'dodli inson har sohada iste'dodli deyishadi. Ya'ni o'zingizning sohangizda omadga erishdingizmi, demak qolganini ham eplaysiz. Faqatgina o'sha xohish bo'lsa bo'lgani. Ha, xohish bo'lsa bo'lgani, lekin boy o'tib o'tgan dazmol qilish juda ham yomon ko'raman. Haligacha bilmayman. Men ham yomon ko'raman. Kuyib ketsa yaxshi indamaydilar. Unaqa desam, mayli bo'pti, chetga qo'yib deb qo'yadilar. Mayli, yaxshi, boshqasi bor deb. Yaxshi ham o'sha nima deydi, 21-asrda yashaymiz-da, Said agar avvalroq tug'ilganingizda edi, kuygan ko'ylak uchun gapishtardingiz. Endi bu gapni ma'nosi hali sportchi sportchiga turmush qursin degan gap unda emas, masalan bankir bankir bilan bo'lsin, tadbirkor tadbirkor bilan nima qilsin, unaqa yo'q. Buni o'ylab ben de öyleyim, bu Kudan özü beradı. Kalbinizde bu tuyuğunu, bu tuyuğunu Allah beradı. Öyleyim ki şu tuyuğunu bana Allah verdi. Berdi, lekin bana şu tuyuğunu saklaşını biliş gerek değil. Bana şu olovunu, sonmaslikini, şey, turmuş ortaklar er ve xotin ta'minlash gerek. Bana bu borada nima deya olasiz? Aytyapsiz ki, ikkalangiz qarshi insonsiz, plus ki minus. Lekin baribir bir nima sizlarni birlashtirib turibsiz. Bizni ushlab turadigan narsa birinchi o'sha Xudoni bergani, Allohni bergani muhabbat. Eng ma'noda o'ylayman, birinchi shu. Muhabbat 3 yil yashaydi deyishadi. Undan keyin esa insonlar o'zi tanlaydi, o'zi tanlaydi, davom ettiraymi yoki yo'qmi, ya'ni mana shuni ustida ishlaymi yoki yo'qmi deyishadi. Bunga fikringiz? Yo'q, men buni bu narsani men bilmaymanki, men o'sha 19 muhabbat abadi. 19 yoshimda qanday sevgan bo'lsangiz, hali ham shunaqa sevasiz. Hozir shunaqa semirib ketmagan. Eng asosiysi qomatni saqlab turadilar. Endi turmush o'rtoq sifatida sizlar chatga qanday baho bera olasiz? Turmush o'rtoq endi o'sha bir paytlari baribir har birta qiz orzu qiladi-yu, men mana shunday inson bilan turmush quray, qolaversa qizlar ko'pincha otasiga qarab orzu qilishadi deyishadi-yu. Adam otam rahmatlini xarakterlari og'irroq edi. Dushot akamniki unaqa emas, lekin o'xshash joylari bor, xarakterda emas umuman, chunki adamlar oilaviy inson edilar, oila, bola-chaqa, uy, mana Dushot akamda ham shu tuyg'u anaqalari bor. Ota sifatida juda yaxshi inson, nima desam bo'ladi, sevgan odamingizni hech qanday qaramaysiz, deb minus nolarni bilmaysiz. Ayb bo'lmaydi. Ayb bo'lmaydi. Ya'niki sevgan insoningizni kamchiliklari bilan qabul qilasiz, sevmaganingizda esa hattoki yaxshiliklari ham yoqmaydi. Yoqmaydi, o'tni qidirasiz, lekin mana shu hissiyotda bizada shunaqa qarama-qarshi bo'lsa ham, lekin mana shuncha yildan beri, 20 yildan beri tanish bo'lsak, 2002 yildan beri uni shu yashaymiz. Bokschilarni qo'li sal yuguradigan bo'ladi deysiz. Hamma shu savolni beradi. Shu o'ylaymanda, men misol uchun jur'at eta olmasdim bokschiga turmushga chiqishga, chunki bokschilar qo'p qoladi, turadi. Yo'q, o'zi bokschilarni qarasangiz, hammasi aqlli.
Men sizni aqlsiz demayman, lekin nima dedi? Chaqiringizni kimdir chiqarib tursin? Qattadir kuchli murabbiy, qattadir rahbar. Chunki bokschilar bor kuchini, bor energiyasini zalda qiladi. Ringda. Tashlab ketadi. Ha, o'sha 2 soatlik, 3 soatlik kunda misol uchun ertalabki trenajamiz bo'lardi, kechqurunli trenaj hammamiz o'sha kuchimizni, bor kuchimizni biz zalga beramiz. Keyin bu yoqqa kuch qolmaydi. O'zi miya bilan. Dishot akam shunaqa inson, ishda muammo bo'lsa, mana boksyor bo'lganlarda ham musobaqadan kesilsa ham Mamlan unaqa anaqa gapirmaydi. Ya'ni muammoni uyga olib kelmasdilar, ishdagi muammoni. Menga ham aytadilar, ishda muammoim bo'lsa ko'chada qoldirib kel, uyga xursand bo'lib kel, chunki oila davrasida farzandlarimiz bilan o'tiramiz. Anovodo uyimizda anaqa bor, mana bunda stoyak, grushasi bilan bir xilda kirib ketadi, shaq-shaq-shaq qiladi, bilamiz, nachit nimadir asabiylashganlar. Endi gap talashmaymiz demasam bo'lmaydi chunki bu hayot, bu aytib o'tgan turmush yolg'on bo'ladi. Oilada ham bu narsa bo'lib turadi, lekin tushunamiz bir-birimizni. Xo'sh, bizni ko'rsatuvimizda challenge bor. Men er va xotinga bir xil savollar bilan yuzlanaman, faqatgina ushbu savollarga ko'zingizni yumib javob berishingiz kerak bo'ladi va javob berayotganingizda yoki o'zingizni yoki turmush o'rtog'ingizni ko'rsatishingiz kerak bo'ladi. Boshladikmi? Boshladik. Kim oilada sabrliroq? Kim jismonan kuchliroq? Kim rashkchi? Kimni jahli tez? Kim urushib qolganda birinchi bo'lib yarash uchun qo'l cho'zadi? Kimni qo'li shirin? Kim uy ishlariga chaqqonroq? Kim bolajon? Kim dangasaroq? Kim ko'p uxlaydi? Kim barvaqt uyg'onadi? Kim ko'proq pul sarflaydi? Kim o'zini ideal turmush o'rtoq deb biladi? Rahmat javoblar uchun. Endi qanday javob berganingizni ko'rsatuv efirga uzatilganda bilib olasiz. Nima qildingiz? Ko'rsatuvimizning nomi muhabbat formulasi bo'lganligi uchun biz tashib bergan har bitta qahramonimizga ularning muhabbat formulasi nimalardan iborat ekanligini bilishga harakat qilamiz. Shuning uchun muhabbat formula nimadan iborat? Shuni 3 ta so'zda ta'riflab berishingiz kerak. Sevgi, baxt va ishonch. Sevgi, baxt va ishonch. Yo'q, endi sevgi bo'lmasa, Alloh, Xudo sevgi bermasa, u qatta baxt bilan ishonch qatdan bo'ladi? Nima shunga ulanib ketadi? Yo'q, u agar o'sha sevgi bo'lsa, uni sevgini orqasidan o'sha baxt keladi, ishonch keladi. To'g'rimi? Agar ishonch bo'lib turib, sevgi bo'lmasa, u ishonch qanday bo'ladi? Men tasavvur qilolmayman. Yo, agar demoqchiman, 3 ta narsani ko'rsatgan bo'lsa, agar sevgi bo'lsa, o'shani sevgini orqasidan o'sha baxt ham, ishonch ham siz o'zingiznikini aytdingiz. Bular o'zlarinikini aytdi. Sizniki nima? Xuddi shu ekan. Ha, xuddi shu. Xuddi shu narsa, demak. Demak, fikringiz bu borada bir xil. Agar bir-birimizni sevmaganimizda baxtli bo'lmasdik. Baxtli bo'lmasdik. Sizlarga rahmat tashrif uchun. Yaxshiyamki, o'sha bir paytlari Voronejga borgan ekansizki, bugun birga o'tiribsiz. 3 nafar farzandning baxtli ota-onasi bo'lib. Va albatta oilangizda tinchlik, xotirjamlik doimo fayzu baraka bo'lsin. Farzandlarni rohatini, kamolini birgalikda hali ko'p yillar mobaynida ko'rib yurishlikni sizlarga tilamoqchiman. Sizga ham katta rahmat. Rahmat. Sizga katta qo'm, mana shu ko'rsatuvga bizni taklif qilganingiz uchun. Davatamurad 20 yil avvalgini hozir eslab mana shu siz bilan birgalikda mana shu quvonchli kunlarimizni esladik. Aysel tomoshabinlar, shuning bilan muhabbat formulasi ko'rsatuvining bu galgi soniga yakun yasaymiz va imkoniyatdan foydalangan holda tasvirga olish jarayonlarida bizga yaqindan yordam bergan International Tashkent mehmonxonasiga ham o'z tashakkurlarimizni izhor etamiz. Sevgingiz va sevgilingizni asrang. Yana efir orqali ko'rishguncha omon bo'ling.